2021 yildan joriy etilishi rejalashtirilayotgan majburiy tibbiy sug'urta bilan birinchi navbatda kimlar qamrab olinadi? Yotib davolanish va tashxis uchun bepul orderlar olishga haqiqatan ham 16 ming nafardan ziyod bemorlar navbatda turibdimi? Yillar mavzusining sarlavhasi bo'lgan masala, ya'ni hududiy kasalxonalar qachon risoladagidek ishlashni boshlaydi? Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tgan press-anjumanda Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari shu kabi savollarga javob berishdi. Dastavval vazirlik boshqarma boshlig'i Farux Sharipov shahar va qishloq joylarda tashkil etilgan hamda kerakli asbob-uskunalar bilan ta'minlangan vrachlik punktlari va oilaviy poliklinikalar haqida ma'lumot berdi. Shu kungacha 793 ta oilaviy poliklinikalar, 819 ta qishloq vrachlik punktlari, 441 ta tez tibbiy yordam podstantsiyalari tashkil qilindi. Salomatlik 3 loyihasi doirasida 126 ta qishloq vrachlik punktlari va 180 ta oilaviy poliklinikalarda 6,5 million AQSh dollariga teng mablag'lar bilan tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlandi. 1283 ta tez tibbiy yordam mashinalari sotib olindi. 281 ta reanimobil, 231 tasi jihozlandi zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan. Shuningdek, boshqarma boshlig'i tizimda o'z o'rniga ega bo'lib borayotgan xususiy sektor korxonalari soni hozirga kelib 5000 dan oshganligini qayd etdi. Ilk bor marotaba xususiy sektorda abdominal xirurgiya, torakal xirurgiya, neyroxirurgiya, onkologiya, travmatologiya, bolalar xirurgiyasi kabi yo'nalishlarda litsenziya berilmoqda. Hindiston, Turkiya, Rossiya Federatsiyasidan kelgan mutaxassislar doimiy ishga qabul qilinmoqda. Immunoprofilaktika sohasida erishilgan yutuqlar Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan poliomiyelit, qizamiq va qizilcha kabi shtamlarni mavjud emasligi haqida sertifikatlar bilan tasdiqlandi. Joriy yil 1-avgustdan boshlab barcha budjet muassasalari xodimlari singari tibbiyot sohasi vakillarining ham oylik maoshlari qanchaga oshirilishi ham ma'lum qilindi. O'zingizlarga xabaringiz bor, bizda shifokorlarda toifa belgilangan. Bu toifasiz 2-chi, 1-chi va oliy toifa. Bugungi kunda demak birlamchi tizimda o'rtacha oylik bu UH hamshiralarida umumiy amaliyot vrachlari deyiladi. Ularda 1 million 800 dan 2 millionga yaqinni tashkil etyapti. Bundan tashqari mana 1-avgust kunidan barcha xodimlarniki barchani oyligi 10% dan yana oshishi belgilab qo'yildi. Qolaversa, press-anjuman davomida majburiy tibbiy sug'urtani bosqichma-bosqich joriy etish bo'yicha ham ma'lumotlar berildi. Ta'kidlanganidek, 2019-2020 yillarda bu borada tayyorgarlik ishlari hamda tizimning huquqiy asoslari ishlab chiqiladi. 2021 yildan esa joriy etish boshlanib, birinchi navbatda yirik tashkilotlarda majburiy sug'urta ta'minlanadi. Bunda davlatning, ish beruvchining va albatta fuqaroning mablag'i, ya'ni ulushi bo'ladi. Keyingi bosqichda budjet tashkilotlarida ishlayotgan xodimlarni, 3-bosqichda esa barcha aholini qamrab olish ko'zda tutilgan.